Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Azizlarim, biz bir 10 kun oldin Qirg'iziston O'sh shahri Cheremushkadan bir ayolni video qilib chiqaruvdik, jigari kasal ekan deb. Shu xolamiz kecha mana o'tib qoldi azizlarim. Hozir u xoladan ham ko'ra undan oldin chiqargan videoyimiz bor edi. Juda ham yo'g'on, zdorovoy xolamizni Qirg'iziston O'sh shahri Onadir Sarg'astonovka deydi azizlarim. Shu xolamiz u o'tib ketgan opamizdan ko'ra ham qattiq og'riydi azizlarim. Kelinglar shu videoga bee'tibor bo'lmanglar azizlarim. Hozir ozgina yana mablag' yetmayapti. Alhamdulillah, boringlarga shukr, rahmat sizlardan. Yaxshilar pul yig'ilibdi, xudo xolasa Toshkentga olib borish kerak ekan. Biz mana kechqurunda bo'lsa ham tashrif buyurib sizlarga shu videoda achchiqimiz keldi. Xudo xolasa mana Ramazon oylari inshaalloh qo'lingizda bor bo'lsa beringlar azizlarim, yordam qilaylik drujniy bo'lib. Agar qo'lingizda yo'q bo'ladigan bo'lsa, yordam qila olmayapmiz biz desanglar, kelinglar shu videoda repost qilib bunga podelitsiya qilishga yordam beringlar. Ko'proq insonlarga yetib borsin azizlarim. Saxovatpesh aka-ukalarim bor, bizni musofirdan kuzatib turgan, shularga yetib borsin azizlarim. Shu xolamiz ham yaxshi bo'lib ketsin. O'zi 60 yoshda ekan, juda ham zdorovoy xolamiz, 205 kilo vaznda hozir o'zidan ham eshitasizlar. Assalomu alaykum. Hammalarni ro'za ayyominglar bilan tabriklayman. Sizlardan yana bir iltimosim, kasalim orqali sizlarga murojaat qilganim majbur bo'lib qoldim. Shu o'g'il qizlarim uyli bo'lguncha yashab turay deyman. Uyimiz yo'q, birodikda kvartirani tekshiramiz. Endi mana licheniyamga pul qilolmayapmiz. Sizlardan iltimos, mana shu urush kunlarda Allohdan bo'lib yordam berib qo'yinglar. Ilohim yaxshi kunlaringlarda asqatsin meni o'g'il qizim ham. Rahmat oldinda hammalarga omadinglarni bersin. Azizlarim, ehsonlarimni o'zim ko'zim bilan kelib beraman desalar, Onadirda Sarg'astonovkada o'zi qizlari, nevaralari bor, chiqib kutib oladi, kelaman desalar, mana shu o'tirgan uyi ham yana qaytarib aytyapmiz, ijarada o'tiradi ekan, har oyiga 5 mingdan berib, kelaman desalar, o'zi kutib oladi. Sarg'astonovkaga kelsanglar, kirib ko'rasizlar, xolam bilan suhbat qilasizlar. Mana diagnoz qog'ozlari bugun olib kelibdi qizlar aytish bo'yicha. Mana u kislorod apparati ham o'zi arendada ekan, ijarada ekan, kuniga 500 so'mdan ekan. Busiz yasha olmayapti ekan xolamiz. Azizlar, xo'p, M-Bank nomerlarini yozinglar. 0222 bilan 04 11 88. Bunda M-Bank bor ekan, Saida K deb chiqadi ekan azizlarim. Yana bitta nomer bor, 0755 bilan 04 11 88. Bunda o nomeri kompaniyoni bor ekan. Azizlar, musofirdan saloman deydigan bo'lsanglar, M-Banklarga sololmayapti odamlar, единица qilib solsanglar ham bo'lar ekan azizlar. Sizlardan iltimos, shu videoga bee'tibor bo'lmanglar. Iloji boricha unga bunga jo'natib beringlar azizlar. Mana Ramazon oylarida xudo xolasa Alloh ajrini bersin, qilgan ehsonlaringizni Alloh dargohida qabul qilsin. Xolam ham rosa chiroyli duolar qiladi. Kelib o'tirib gaplashsanglar maza qilib olasizlar. Azizlar, yana qaytarib aytyapman, juda ham og'ir ahvolda. Kelib ko'zinglar bilan ko'ringlar-da, shu videoda albatta unga bunga jo'natib olinglar. Musofirda akalariga yetib borsin, ko'rishsin.